Assalomu alaykum, Humo Katyolni obunachilari, akalar. Biz katyolimizni aytilgan manzilga aytib keldik. Mana Husanboy ham o'zi turibdi, telefon orqali gaplashib, chiroyli qilib mana olib kelib berdik. Aka, ishonsanglar bo'ladimi, aka? Ha, ishonsak bo'ladi, xudo xohlasa, endi ertaga yoqib, sipini chiqarib, ishonchli bolalar ekan, xudo xohlasa qilib berdi. Akamiz mana biz Yoqdi. Akamiz bizga 1 million so'm pul tashladi. Qilavering, kelavering, полный kelganingizdan keyin расчет qilib yuboramiz dedi. Mana akamiz bilan, to'g'rimi, aka? Xudo xohlasa. 1 million pul ushlab turdi, mana qolgan pulni beryapti. 16 million pul. 16 million pulimizni berdi. Mana bu kotelimiz полный, hamma yo'g'i to'rtlik лист, ichidagi turbalar lusli, uchlikda bo'lgan, eshiklari полный suvli, ventilyatorlarni, miyalarini qo'ymadik, sababi uzoq yo'ldan keldik, Andijondan, sinib qolmasin dedi akamiz. Yana buni o'rnatib bo'lib yoqqandan keyin ham akamizda biror bir muammo bo'lsa, telefon qiladi, bartaraf qilamiz. Xudo xohlasa, shu paytga qadar muammo bo'lmadi. Ekran ustida nomerlarimiz bor, xudo xohlasa, bu akamizni ham nomerlarini qo'yib ketamiz. Bemalol bu akaga ham telefon qilib, qanaqangi holatda yonyapti, qanaqa ishlayapti, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimizni laboda olib keldik, akalarimiz bilan tushirdik. Qachon o'tib berasiz? Qaysini? Miyasi. O'zimiz o'rnatamiz. Miyasini mana hamma yo'g'ini qo'yib qo'ydi manga, заколотка lari bilan ana u eshigiga qo'yiladi, запчасть larni berib qo'ydim, miya berdim. Berdi, hammasi. Berdim, uni hammasini qo'yib qo'ydim. Aka, rozimisiz? Rozimiz. Xursandmisiz bizdan? Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Biz rozimiz, xursandmiz. Buni Doim pulingiz xursand bo'ling. Bo'ldi. Ishlariga baraka bersin. Cholman men. 70ga kiryapti. Akalar, nomerlar bor, aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat.